Ona diyarımız azaldan ilim, marifat ve madaniyat ocağı sıfatıda şuhrat kazongan. Bunda olimu ulamolar, mutafakkiru donishmandlarının o'rni beqiyosdir. Zotan muqaddas İslam dini ahkomlarini o'rganish, tasavvuf ta'limotini yuksaltirishdagi xizmatlari beqiyos bo'lgan allomalardan biri Sayyiddin Farg'oniydir. Ahamiyatlisi shundaki, mazkur ma'lumotlar birinchi marta taqdim etilmoqda. Hali tariximizda ochilmagan sahifalar va yeterli derecede o'rganilmagan muammolar, masalalar juda ko'p. Ve shuningdek, bizga hali ma'lum bo'lmagan büyük shaxslar, büyük mutafakkirlar to'g'risida ham yeterli bir ma'lumotga ega emasmiz. Shu jumladan Farg'ona vodiysidan yetishib chiqqan ulug' mutafakkirlar ve allomalar borki, bular haqida biz bazı bir manbalarda isimlerini uçrayımız ama vaqti ma'lumotga ega emasmiz. Bugünkü sohbetimiz hali O'zbekistonda bu masalalarga, yani bu shaxsning hayoti, ijodi, qarashlariga oid biron bir e'tibor, qari yetarli darajada e'tibor qaratilmagan bir büyük bir alloma to'g'risida qisqacha bir ma'lumot bermoqchimiz. Bu Sayyiddin al-Farg'oniy. To'liq ismi Sayyiddin Muhammad ibn Ahmad ibn Muhammad Abdulloh al-Farg'oniy bo'lib, bugungi Farg'ona viloyati hududida yo shaharga uning atrofida tug'ilgan. Uning Mavlono Jaloliddin Rumiy bilan zamondosh bo'lganligi, Faxriddin Iroqiy bilan zamondosh bo'lganligi, Shayx Sadriddin Qunyaviyning muridi bo'lganligini hisobga olsa, taxminan tadqiqotchilarning fikriga qaraganda 1230-1231 yıllar tavallud topgan deb hisoblashgan. Bu haqda ma'lumot bizga to'laroq ma'lumot bergan kishi Mavlono Abdurahmon Jomiy o'zining Nafahotul Uns asarida keltirgan va bu yerda ancha mufassal vaqti to'xtalib o'tadi. Bu katta bir yuksak ehtirom va muhabbat bilan tilga oladi va uni o'z davrining haqiqat ilmida nodir bo'lgan, haqiqat ilmida unga teng kelmaydigan bir zot sifatida ta'rif va tavsif etadi va ayniqsa uning asarlari haqida ham juda ham iliq fikrlar bildirgan va ana shu ma'lumotlarga qaraganda Sayyiddin al-Farg'oniy 1299 yoki 1300 yil vafot etgan ekan. Endi vafoti Farg'onada emas yoki hozirgi Markaziy Osiyo hududida emas, balki taxminan yaqin sharq va arab mamlakatlarida bo'lgan bo'lishi ehtimoli bor. Ayrim tarixiy va tasavvufiy manbalarda Sayyiddin Farg'oniy 13-chi asrda yashab, Mavlono Jaloliddin Rumiy va Faxriddin Iroqiylarning zamondoshlaridan hisoblangan. Ular bilan muloqotda bo'lgan. Abdurahmon Badaviy Al-Inson Al-Komil fi Al-Islom asarida Faxriddin Iroqiy Sadruddin Kunyaviyning majlislarida hozir bo'lgan deb qayd etgan. Sayyiddin Muhammad ibn Ahmad ibn Muhammad Abdulloh al-Farg'oniy o'z davrining buyuk mutafakkirlari, buyuk shaxslari, jumladan Shayx Sadriddin Qunyaviy ga shogird tushgan, murid tushgan va uning e'tirofiga sazovor bo'lgan va hatto Sadriddin Qunyaviy Sayyiddin Farg'oniyni bizning sayyidimiz, shayxi komil, muhaqqiq deb tilga olgan ekan. Shayx Sadriddin Qunyaviy bu Shayx Shahobiddin Suhravardiy muridlaridan va davomchilaridan bo'lib, o'z davrida, ya'ni hozirgi arab mamlakatlari, Turkiya, Eron mamlakatlari hududida juda ham katta bir shohrat qozongan shaxslardan bo'lgan. Bu kishidan bir qancha asarlar qolgan va hatto Mavlono Jaloliddin Rumiyga ham yuksak baho bergan.
ve bazı bir malumatlar ki karaganda Mevlana Celaleddin Belhi Rumi o kişiden sohbetlerden bahre topken iken ve Sadreddin Kunevi demek Şeyh Seyyiddin Farg'oniyga xirqa kiydirgan ekan. Mevlana Abdurrahman Camii'nin Nefahatul Uns Min Hazaratul Kudus eserinde yazışça Seyyiddin Farg'oniyning xirqasi Sadreddin Kunevi orqali Şeyh Şahobiddin Suhravardiyga yeter ekan. Ve biz bir kança yani manbalarda vaqti zikretilishini yoki Seyyid Farg'oniy yoki Seyyiddin Farg'oniy yo Sa'diddin Farg'oniy shakllarida ham uchratamiz. Umuman olganda Shayx Seyyiddin al-Farg'oniy 11-13 asr ya'ni Mo'g'ullar istilosi davridagi tasavvuf ve İslami bilimlerinin o'sha davrdagi mashhur bir tadqiqotchilari ve olimlardan bo'lgani to'g'risida ma'lumotlar uchraydi. Hoji Xalifa Seyyiddin Farg'oniyning Jaloliddin Rumiy bilan uchrashganligi haqida taxmin qiladi va Farg'oniy o'z sharh asarini avval Jaloliddin Rumiyga o'qib bergan. So'ng Farsi va Arab tillarida keng sharhlab Muntaha al-Madorik deb atagan degan ma'lumotni beradi. Boshqa ma'lumotlarga qaraganda, ayniqsa Mavlono Jomiyning Nafahatul Uns min Hazaratul Quds asarida aytishicha Seyyiddin Farg'oniy o'z o'sha davrda juda ham mashhur bo'lgan va ularning asarlariga sharh bitish an'ana tusiga kirgan shaxslar. Bu Şeyh, Şeyhul Akbar Muhiddin İbn al-Arabi ve İbn al-Fariz bo'lgan. İbn al-Fariz o'sha davrdagi bir tasavvuf şairlerden hisoblangan ve uning Tog'iya degan qasidasi juda ham mashhur hisoblanadi. Ve ana shu qasidai Tog'iyaga bir qancha sharhlar ham bitilgan. Ama bu yüzge yakın şerhler içinden Seyyiddin Farg'oniyning hem Farsi'de hem Arap dilide bitken şerhleri alohida o'rin tutyapti. Ben o'tgan yili Eron'da bo'lganimda Seyyiddin Farg'oniyning Arap diliden Fars diliga tercüme qilingan asari. Yani ana şu Muntaha al-Madorik eserinin Fors tiligidagi tercüme nashrini topdim. Bu ikkita tomdan iborat ekan, ikki jilddan iborat bo'lib Tehronda nashr etilgan ve bunu Said Fazlulloh Mir Qodiriy degan Shiroz universiteti professori tercüme qilgan ve nashriga tayinlagan. Shuningdek kerakli joylarda izohlar ham yozgan ve yaxshigina bir tadqiqot ham bunga ajratgan ekan. Juda xursand bo'ldim albatta. Bundan tashqari ana shu asarning birinchi varianti, ya'ni Mashoriqul Madorik asari Farsi'de yazılgan bo'lib, bu asar o'sha paytda Sadriddin Qunaviyga taqdim etilgan. Sadriddin Qunaviy bu asarni o'qib juda yuksak baho bergan ekan ve bunu Arab tiliga ham tarjima qilishni buyurgan ekan. Ya'ni bu asarning Arab tilidagi bir varianti ham bo'lishi ve bu orqali arabiy zabon bo'lgan musulmonlar ham bu asardan bahraman bo'lishlari uchun shuni tavsiya qilgan ekan ve ana shu asarga demak Mashoriqul Madorik deb nomlangan ana shu asarga
Shayx Sadriddin Qunaviy o'zi bir muqaddima ham yozadi va bu muqaddimada juda ham maqtaydi bu asarni va sharhlovchini va bu asar bu muqaddimani Sayyiddin Farg'oniy o'z kitobiga tabarruk jihatdan yoki bir ehtirom yuzasidan kiritgan ekan. 13. asırda zamanasının yetuk ulamalardan bo'lgan İbn al-Fariz g'azallarini anglashga bo'lgan qiziqish nihoyatda kuchli bo'lib, Sayyiddin Farg'oniy shoirning Qasida-i Toyiya asariga o'zining fors tojik tilidagi sharhini Mashoriq ad-Durori va arab tilidagisini Muntaha al-Madarik deb nomlagan. Jami Nafahatul Uns asarida Qasida-i Toyiya asariga yozilgan mufassal sharh ham 2 jilddan iborat bo'lib, Mashoriqul Madorik deb atalgan ekan va ana shu asarning tili, bayoni go'zal bir tarzda tahlil va talqin qilingani sharhlab berilganini alohida zikr etib o'tadi va bu asar ham Eronda nashr etilgan. Sayyiddin Farg'oniyning asarlari zamonamizgacha yetib kelgan. Uning birinchisi Mashoriq ad-Daroriy bo'lib, Asar ibn al-Forizning Toyiya qasidasiga yozilgan sharh hisoblanadi. Fors tojik tilida yozilgan ushbu asar Sadriddin Qunaviy va Abdurahmon Jomiy tomonidan e'tirof etilgan. Ikkinchi asar Muntahal Madarik, ya'ni hujjatlarni yoki dalillarning intihosi degan ma'noni bildiradi. Bu arab tilida bitilgan, bu ham Ibn al-Forizning Qasida-i Toyiya asariga arab tilida yozilgan 2 jildlik sharhi bo'ladi. Hozir men ko'rsatdim shu asarni. Uning boshqa asarlaridan bizgacha yetib kelgan asarlardan Manohijal Ibad Alal Ma'at Fil Mazahibal Arba'a deb ataladi. Bu fors tojik tilida yozilgan bo'lib, bu asar 2010 yili Istanbulda nashr etilgan ekan va men uni ham topdim. Uni bilan tanishib chiqdim asar bilan. Bu asar ham ancha qiziqarli bo'lib, asosan 4 bir qancha foydalardan iborat hisoblanadi. Yerda endi birinchi foyda va birinchi qoida. Demak, yozadiki darbayoni e'tiqodi vujud, vujudi Haq taolo va asmo va sifati u. Ya'ni Haq taologa e'tiqod qilish va uning asmo, ismlari va sifatlari haqida degan bob, birinchi bob. Ikkinchi bob esa dar isboti maloika alayhim salom, ya'ni farishtalar haqidagi bob. Uchinchisi esa dar subuti nubuvat va risolat, ya'ni payg'ambarlik haqidagi bob va to'rtinchisi dar qiyomat va onchi bu ta'alluq dorad deb atalgan, ya'ni qiyomat va unga ta'alluqli bo'lgan narsalar haqida deb ataladi. Ko'rib turganimizdek, Manohijul Ibad ilal Ma'od asari fors tojik tilida yozilgan bo'lib, demak 4 ta mazhab, ahli sunnat val jamoatning 4 ta mazhabi doirasidagi fiqhiy masalalar va aqidaviy masalalar to'g'risida bahs yuritiladi. Bu asar ham taxminan bir 300 dan ortiq betni tashkil etadi, ya'ni o'ziga xos bir hajmga ega va juda ham sodda bir forsiy tilda yozilgan va ko'proq So'x aholisining shevasini eslatadi, soddaligi va bayon tarzi, ba'zi bir hatto qoliblari va bu asar ham ya'ni keyingi davrlarda fiqh ahli va kalom ahli tomonidan e'tirof etilgan asarlardan hisoblangan ekan.
Shayx Saididdin Farg'oniyning yana bir asari Shayxul Akbar ibn al-Arabiyning mashhur Fusus al-Hikam asariga yozilgan sharhi hisoblanadi. Asar sharhi Fusus al-Hikam deb ataladi. Bu asarni ham jomi hazratlari zikr etib o'tganlar, boshqa bir manbalarda ham uchraydi. Ya'ni ana shu asarga Shayx Muhiddin ibn al-Arabiyning Fususul Hikam asariga 100'dan 150'den artık şarhlar Arabi ve Farsi tillerinde bitilgen iken ve cümleden Cami Hazretleri özüyem bu asariga şarh yazgenler, Şarhi Fususul Hikam. Ondan aldı ise Hoca Muhammed Parsa Bukhari ham bitta şarh yazgen, bu yan Fars tillerinde. Şarhi Fususul Hikam ve üçüncüsünü demek Saididdin Farg'oni yazgan ekan. Saididdin Farg'oni'nin Şarhi Fususul Hikam'ı. Albatta yana Kamoliddin Xorazmiy'nin ham Şarhi Fususul Hikam'ı var. Bundan kelip çıkayaptı ki Merkezi Osiyo hududida ana şu asarning o'ziga bir qancha sharhlar yozilgan ekan. Demek Hoji Muhammad Porso Buxoriy sharhi, Mavlono Kamoliddin Husayn Xorazmiy sharhi va uchinchisi demak Saididdin Farg'oniy sharhi va Jomiyning Sharhi Fususul Hikam asari sharhi. Demak ana shu to'rtta asar asosan bizgacha yetib kelgan asarlar hisoblanadi va Saididdin Farg'oniyni biz ana shu to'rtta bizgacha yetib kelgan asarlar asosida ham biz bir buyuk fikr tafakkur egasi bo'lgan va bir qancha ilmlarda ayniqsa tasavvuf va irfon falsafasi, kalom ilmi, fiq ilmi, balog'at ilmi bo'yicha yetuk bir olim va mutafakkir bo'lganini ta'kidlashimizga to'g'ri keladi. E'tirof etish kerakki, tasavvuf adabiyoti va falsafasini o'rganish va tadqiq etishga bo'lgan ehtiyoj yildan yilga o'sib bormoqda. Oxirgi 10 yil ichida Mavlono Jaloliddin Rumiy hayoti, adabiy ilmiy merosi hamda qarashlariga oid 100ga yaqin tadqiqot, Ibn al-Arabiy ta'limotiga oid 100dan ortiq monografiya va risola, Naqshbandiya ta'limotiga oid 50'dan ortiq tarixiy, ilmiy va adabiy manbalar nashr etilgan. Shayx Saididdin Farg'oniy hayoti va ilmiy merosi esa professor Jafar Xolmo'minov tomonidan tadqiq etilmoqda. Men o'ylaymanki, Shayx Saididdin Farg'oniy ijodi ana shu bizgacha yetib kelgan 4ta asari, ikkitasi arab tilida, yana ikkitasi esa Fors tojik tilida. Bular hali yetarli bir darajada o'rganilmagan. Bir 4ta 5ta maqolani uchratdim, eronlik olimlar tomonidan yozilgan. Ana shu Saididdin Farg'oniy haqida yaxshi maqolalar, tadqiqotlar va mana bir qancha asarlari Tehronda ham nashr etilganini ko'rdim. Shularga ham rahmat deyishimiz kerak. Shu ishni qilibdi endi. Biz qilmayapmiz, bular qilibdi shu ishni. Va endi masalan nima deydi? Biz ham qidirishimiz kerak, izlashimiz kerak. Saididdin Farg'oniyning balki boshqa asarlari bordir. Va agar bo'lmagan taqdirda ham shu 4ta asarini biz avvalambor original tilida uni nashrini tayyorlashimiz kerak qayta. Undan tashqari bularni o'zbek tiliga tarjima qilishni yo'lga qo'yishimiz kerak. Uchinchi bosqichda ularni tadqiqot ishlariga jalb etishimiz kerak. Ya'ni islomshunoslik, islom falsafasi doirasida, sharq falsafasi doirasida, umuman falsafa va tasavvufga oid tadqiqotlar doirasida biz albatta ularni tadqiqotlarga jalb etishimiz, ilmiy tadqiqot ishlari olib borishimiz
albatta zarur deb hisoblayman. Ko'rinib turibdiki, Shayx Saididdin Farg'oniy hayoti va uning asarlari hali yurtimizda deyarli o'rganilmagan. Tarixning noma'lum sahifalarini ochish va ajdodlar merosini o'rganishda professor Jafar Xolmuminov kabi fidoiy mutaxassislarning ilmiy izlanishlarida ulkan zafarlar tilab qolamiz.